Yevropa Ittifoqining 2020-yilgacha O'zbekistonga ko'maklashish dasturidan uzoq va aholi kam bo'lgan tumanlarda yashovchi odamlarning oziq-ovqatga oid xavfsizligini ta'minlash, fermer xo'jaliklarining eksport imkoniyatlarini kengaytirish masalalari ham o'rin olgan. Bir-birini to'ldirib boradigan loyihalar qatorida endi Yevropa taraqqiyot va tiklanish hamda Yevropa Ittifoqi tomonidan harakatga yo'naltirilayotgan maxsus bank operatsiyalari yuzasidan o'quv trening dasturlari ham bor. Yevropa Ittifoqi to'g'risida muhim fakt. Dunyodagi eng yirik savdo bloki butun jahon savdosining 15%ini tashkil etadi. O'zbekistonga import ayirboshlash bo'yicha 3-chi o'rinda, umumiy tovar ayirboshlashda 4-chi o'rinda turadi. Taraqqiyot uchun mablag'larni ajratuvchi eng katta donor tashkilot. 2014-2020 yillar uchun O'zbekistonga 168 million yevro ajratdi. Biznesi rivojlanayotgan, tadbirkorlik tizimi davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan mamlakatlarga Yevropa Ittifoqi hamisha katta qiziqish bilan qaragan. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki hamda Yevropa Ittifoqining navbatdagi ijtimoiy loyihasi O'zbekistonda kichik biznes rivoji uchun bank xizmatlari ko'rsatishning zamonaviy talqinlari, maxsus dastur asosidagi masofali o'qitish masalalari bilan bog'liq. Bugundan boshlab bank xizmatlari ko'rsatadigan moliyaviy institut va muassasalar uchun takomillashgan o'quv uslublari tajribasini o'rgatuvchi xalqaro platforma ishga tushadi. It is a great pleasure to be here today in Tashkent. Maqsadi jihatdan iqtisodiy rivojlanishga ko'maklashadigan dasturlar hajmi mamlakatingiz hayotining barcha jabhalarini qamrab olayotgandan xursandman. 2017 yilning oktyabrdan buyon O'zbekistonda yashayapman. Bilasizmi, mening tasavvurimdagidek juda mehnatkash va harakatchan xalqingiz bor. Bu juda katta boylik. Bugundan boshlab biz yurtingizda kichik biznes rivojiga ko'maklashadigan maxsus o'quv platformasini amaliyotga joriy qilishga kirishdik. Bunda barcha bank muassasalari xodimlari xizmat ko'rsatishi zamonaviy va qulay shaklini o'rganishadi. Muhim jihati kredit shartnomalari bilan ishlashning dasturlangan onlayn rejimi amaliyotga kiritiladi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki va Yevropa Ittifoqining O'zbekiston bilan hamkorlik munosabatlari allaqachon taraqqiyot pallasiga chiqib oldi. Yurtingizda kichik biznesga bo'lgan e'tibor katta. Endi bu tizimga malakali va zamonaviy bank xizmatini jalb etish kerak. Banklarga mutaxassis tayyorlaydigan o'quv muassasalari uchun maxsus treninglarni rejalashtirganmiz. Dasturlar masofadan turib uzatiladigan o'quv jarayonlari tartibida amalga oshiriladi. Bu kichik biznes uchun suv va havodagi zarur. Ayniqsa kreditlash siyosati va xalqaro bank operatsiyalarida juda qo'l keladi. Muhimi, iqtisodiy aloqalar samaradorligini oshiradi. Loyihani amalga oshirilishi natijasida mana kreditlash jarayonini bu yerda avtomatizatsiyasi yoki raqamlashtirish, bu narsa birinchidan kichik biznes subyektlarini murojaatlarini qabul qilish, ular ishlash, ularni moliyalashtirishda tezligini oshiradi. Birinchidan onlayn tarzda tezligini, ularni ko'rib chiqish tartibini tezlashtirishga yordam beradi. Bugundan boshlab bu ko'mak banklarda kichik biznesga xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilashga qaratiladi. Zamonaviy bank xizmati uchun bilimlar almashishga ixtisoslashtirilgan onlayn dasturlar ishga tushadi.